Hayot bizni sinovga tashladi. Kim do'st, kim dushman ajratmadi. Do'st, hayot ko'zlarimni yoshladi. Rahm shafqatsiz jazoladi. Rizqini bo'lishgan, haqqimni yemagan, yonimda tek turgan do'st, do'st. Onamdek top bo'lsa, men kabi qayg'urgan, yonimda tek turgan do'st, aziz do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan do'st, do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan do'st, do'st. O'zbek ona ota o'rni. Oqibat qalbda yashasin albat, vaqt o'tib do'stga do'st muhtoj bo'ladi albatta. Yuztuban mol dunyo boylik quliga aylandimi, bir kun kelib aniq qolar g'aflatda. Avvali o'yla topiladi mayli pul boylik, munosabat buzildimi tiklash qiyindir do'stlik. Axir do'stlik ila hayoting ham bo'lar mazmunli, haqiqiy do'stlar ko'p emas bo'lar ekan sanoqli. Og'ir kuningda yoningda bo'ladigan bu kim, soxta do'stlar esa bahona topib turar jam. Ba'zilar yoningda paydo bo'lar bo'lsa foyda, haqiqiylari tayyor turar har vaqt har joyda. Chin do'stlarim sizlardan bir umrga minnatdorman, yaxshi yomon kunlaringizda doimo men borman. O'rtamizda mustahkam ishonch buzilmasa bas, haqiqiy do'stlik boylik bilan hech ham o'lchamas. Rizqini bo'lishgan, haqqimni yemagan, yonimda tek turgan do'st, do'st. Onamdek top bo'lsa, men kabi qayg'urgan, yonimda tek turgan do'st, aziz do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan.